har uchta tug'ruqda uchinchi kesarcha kesish amaliyoti natijasida ona va bola o'limiga sabab bo'lmoqda nomli izohlar ostida videorolik tarqaldi. Farzand bo'lsa, qiz bo'lsa, demak o'g'il tug'ish kerak degan masalalarni ham demak oldilarga qo'yib qo'yishyapti. Hozir ko'ryapman. Uchinchi aksariyat uchta ayolda uchinchi kesar kesish amaliyoti. Dar haqiqat bugun ko'plab yosh onalarning farzandini dunyoga keltirishda kesarcha kesish amaliyotini tanlayotganliklariga guvoh bo'lyapmiz. Achinarlisi bu amaliyot yosh onalar nazdida go'yoki tug'ruq dardidan tezroq va osonroq qutulish uchun kerakdek. Ayol farzandini mustaqil dunyoga keltira olmasa, kesarcha kesish homila tirikligida amalga oshiriladi. Toshkent shahar 4-sonli tug'ruq kompleksi boshlig'i o'rinbosari Zarina Egamova yanada kengroq ma'lumot berdi. Kesar kesish amaliyoti haqida gapiradigan bo'lsak, avvalambor aytish joizki, bu tug'ruq usuli. O'zi tabiatda faqat ikki xil tug'ruq usuli mavjud. Bu tabiiy tug'ruq va kesar kesish yo'li bilan amaliyoti bilan tug'ruqni amalga oshirish. Kesar kesish amaliyoti o'zi tarixga bir nazar soladigan bo'lsak, 17-asrda birinchi o'limga hukm etilgan, o'layotgan ayollarda bolasini saqlab qolish uchun bu amaliyot kiritilgan. Lekin 19-asrlarga kelganda bu tirik ayollarda ham bu amaliyot bajarilgan, bu ham onasini ham bolasini saqlash uchun qilingandi, lekin ko'pchilik holatlarda bu ayollar sepsis, infeksiya tushishi, qon ketishidan ayollarda o'lim holati kuzatilgan. O'sha uchun o'sha paytlarda kesar kesish amaliyoti bu ayolni o'limga hukm qilish bilan teng bo'lib hisoblangandek, faqat bolasi hayot bo'lib olib qolingan. 20-asrdan boshlab O'zbekistonda ham bu amaliyot kirib kelgan. Bu amaliyot hozirgi kunda ancha keng qo'llaniladi. Hatto bir xil paytlarda keragidan ortiqcha ham qo'llaniladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Kesarcha kesishga absolyut va nisbiy hollarda ko'rsatma beriladi. Misol uchun ma'lum sabablarga ko'ra operatsiya o'tkazmasdan bo'lmaydigan va tabiiy tug'ruqni amalga oshirishning iloji yo'q hollarda ushbu amaliyotni o'tkazish muhim hisoblanadi. Kesar kesish amaliyotiga bo'lgan ko'rsatmalar haqida gapiradigan bo'lsak, bu ko'rsatmalar juda xilma-xil. Avvalambor bu ko'rsatma bo'lishi mumkin ona tomonidan, homilador ayol tomonidan, homila tomonidan bo'lgan ko'rsatmalar bo'lishi mumkin. Kesar kesish amaliyoti bugungi kunga kelib ancha shu ko'rsatmalar kengaytirildi. Nimaga? Chunki hozirgi kunda biz avvalambor sog'lom avlod tug'ilishi tarafdorimiz. Shuning uchun ham oldingi davrda ancha oldin qanday bo'lsa ham tabiiy tug'ruq bo'lsin, ona o'zi tug'sinda tug'ilajak bola qanaqa tug'ilishiga unchalik e'tibor bo'lmagan. Chunki oldin aytib o'tganimdek, kesar kesish amaliyotidan keyin asoratlar juda ko'p kuzatilgan. Bu avvalambor antibiotiklar yetishmovchiligi davrida, kam bo'lgan davrda sepsik asoratlarining juda ko'p bo'lishi, qon ketish asoratlari juda ko'p kuzatilganligi tufayli unchalik keng tarqalmagan. Bugungi kunga kelib tikuv materiallarining ancha zamonaviy bo'lganligi, kesar kesish amaliyotining ancha hozirgi zamonda mukammal bo'lganligi sababli bunday asoratlar ancha kam, deyarli yo'q desak ham bo'ladi. Agar hamma texnik yo'llanmalarni to'g'ri qilgan holatda amalga oshirilsa, asoratlar kuzatilmaydi desak ham bo'ladi. Juda kam foizda bo'ladi. Shuning uchun ham ko'rsatmalar kengayib qoldi. Bu endi shunday bo'lsa-da aytish kerakki, onaning hayotini, bolaning hayotini saqlab qolish uchun. Bir xil holatlarda onaning salomatligiga zarar yetmasligi uchun amalga oshiriladigan kesar kesish amaliyoti hisoblanadi. Kesar kesish amaliyot bo'lgandan keyin albatta bu amaliyot rejali va shoshilinch bo'lishi mumkin. To'g'risi bu yerda aytib o'tish kerakki, akusherlik bu o'zi aksariyat holatlarda bu shoshilinch holat. Ayollarni qachon qaysi payt tug'ishi boshlanishini mo'ljallash mumkinu, lekin qachon bo'lishini 100% aniq vaqtini aytib bo'lmaydi. Qandaydir muddatlar baribir noaniq bo'ladi. Shu uchun ham kesar kesish amaliyoti agar oldindan mo'ljallangan onani hayoti tufayli yoki sog'ligi tufayli yoki bolani sog'ligi tufayli mo'ljallangan bo'lsa, bu rejali bo'ladi. Shoshilinch kesar kesish amaliyoti bu odatda ayolda tug'ruq jarayonida amalga oshirilsa, bu shoshilinch kesar kesish amaliyoti bo'ladi. Shoshilinch kesar kesish amaliyotida ko'rsatmalarning o'zi ham mutloq va nisbiy ko'rsatmalar bor. Mutloq ko'rsatmalar bu hech qanday boshqa yo'l bilan ayol tug'ishiga iloji yo'q bo'lgan holatlar bu mutloq ko'rsatma bo'ladi. Bu qanday holatlar? Masalan, yo'ldoshning oldinda kelishi. Yo'ldosh oldinda kelganda tabiiy yo'l bilan homilaning tirik ham o'lik ham tug'ilishiga imkoniyat bo'lmaydi. Mana shu mutloq ko'rsatma. Ya'niki, kesar kesish amaliyotidan boshqa yo'l bilan homiladorlikni tug'dirib olishning iloji yo'q
Bu mutlaq ko'rsatma. Nisbiy ko'rsatmalar qanday? Masalan, tabiiy yo'l bilan tug'ishni sharoiti bor, lekin buning natijasida tabiiy tug'ruq natijasida ayolning sog'ligiga zarar yetadi yoki homilaning sog'ligiga qandaydir zarar yetadi va bu ko'pincha bitta nisbiy ko'rsatma emas, bir nechta nisbiy ko'rsatmalar birgalashib kelganda albatta kesir kesish amaliyoti o'tkaziladi. Bu ham o'z navbatida shoshilinch yoki rejali bo'lishi mumkin. Farzandini tabiiy yo'l bilan dunyoga keltirishda hech qanday to'siqlar yo'q bo'la turib, yosh onalarning jarrohlik amaliyotini tanlashlari ularning kelgusida salomatliklarida jiddiy muammolarning kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Albatta, bu amaliyot, bu jarrohlik amaliyoti xohlaymizmi, biz xohlamaymizmi, qandaydir asoratli bo'lishi mumkin. Biz biladigan va bilmaydigan, biz oldindan bashorat qila oladigan, bashorat qila olmaydigan asoratli bo'lishi mumkin. Shu tufayli ham kesir kesish amaliyotini haddan ko'p oshib ketishi bu maqsadga muvofiq emas. Harakat qilish kerak faqat tabiiy tug'ruqga. Agar iloji bo'lmagan holatlarda shifokorlar o'zi albatta biz hech qachon xavf bo'lgan paytda doim ayolni ham axborot o'tkaziladi, ham tushuntiriladi. Iloji bo'lmagan holatlarda albatta amaliyot o'tkaziladi. Lekin ayolni o'zi agar 9 oy davomida tug'ishga tayyor bo'lib kelsa, albatta bu tug'ruq yaxshi, muvaffaqiyatli o'tadi. Agar ayolni bosh miyasida tug'ruqqa bo'lgan tayyorgarlik bo'lmasa ekan, bu tug'ruq albatta qanaqadir salbiy kechishi kuzatiladi, asoratlar bo'lishi mumkin. Bu sog'lom bo'lmagan ayollarda albatta bu usulning borligi bizni yutug'imiz. Ayollar sog'lom bo'lsin, ayollarning o'limi hech qachon bo'lmasin, bolalarimiz sog'lom tug'ilsin avvalambor. Ha, holatlar bo'ladiki, tug'ruq faoliyati bola uchun og'ir. Bola shu tug'ruq faoliyatini ko'tara olmaydi. Ayollar 8 soat, 10 soat, 12 soat, hatto bir xil holatlarda 24 soatgacha tug'ruq dardini kechishi mumkin. Bola bu vaqt davomida, masalan, bu og'riqlarni ko'tara olmasligi mumkin. Bolada gipoksiya holati bo'lishi mumkin. Homila qanaqadir onasini qorinda qanaqadir patologiya bilan bo'lsa, albatta bu kesir kesish amaliyoti o'tkazish maqsadga muvofiq bu homila uchun. Avvalambor bu onadagi va boladagi patologiya bo'lganda, faqat afzallik shu. Salbiy tomonlari har bir kesir kesish amaliyoti keyingi kesir kesish amaliyotini chaqiradi. Bu bir. Ikkinchidan bu har xil septik asoratlar, infeksion asoratlar. Uchinchidan bu og'riq hislantirishda bo'lishi mumkin bo'lgan asoratlar. Bu nojo'ya ta'sirlari. Bu nojo'ya ta'sirlari. Har bir amaliyotdan keyin asoratlar foizi soni oshib boradi. Bitta kesir kesish amaliyotdan keyin ayol o'z tabiiy tug'ishi imkoniyati bor. Lekin bu imkoniyat ancha endi past baland ish qiyin-ku, lekin har xil bu holatda ham har xil omillar ta'sir qiladi. Mumkin, lekin har doim ham bunaqa bo'lmaydi. Hatto 50%ni ham tashkil qilmaydi. Shu uchun bitta kesircha kesish amaliyotidan keyin yana keyingisi, undan keyingisi qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik asoratlar ko'payib boraveradi. Kesircha kesish amaliyotini o'tkazishda anesteziya muhim o'rin tutadi. Kesircha qirqish operatsiyasi amaliyoti o'tkazilayotgan paytda eng ko'p qo'llaniladigan anesteziya turlarimizdan bu turi bu orqa miya anesteziyasi, ya'ni spinal anesteziya deyiladi. Chunki bu og'riqsizlantirishni yaxshi taraflaridan biri, bu anesteziya turida bolaga hech qanaqangi shu narkotik preparatlar, narkozin depressiyada chaqaloq tug'ilmaydi. Ikkinchidan, ona o'zini chaqalog'ini jarrohlik amaliyoti davomida ovozini eshitadi, o'zini ko'kragiga qo'yiladi, o'zini endi onani mehri o'sha chaqaloq tug'ilishidan uzoq ona bilan bolalar o'rtasida bir-biridan bog'liqlik sirasi boshlanadi. Kontakt boshlanadi. Endi bu spinal anesteziyaga ham qarshi ko'rsatmalarimiz bor, yoki qiladigan holatlarimiz bor. Masalan, rejali amaliyotga olinayotgan bemorlarda bu narsa 98-100%gacha olinishi mumkin. Endi shoshilinch ravishda olinayotgan bemorlarimizga o'sha ko'rsatmalar bo'yicha agar yo'ldoshni bir vaqt ko'chishi, uni turlari, darajasiga qarab, ikkinchidan o'sha ayolni o'zini xohishi, masalan, ayol menga spinal anesteziya qilishlarini men qarshiman degan taqdirda shu ayolni o'zini roziligi birinchi o'rinda turadi. Anesteziya amaliyotidan so'ng onalarda bosh og'rig'i va bel og'rig'i holatlari kuzatilar ekan.
Bunu umuman bartaraf etiş mümkün mü? Aynen kim davolaydi? Tabii bu holat ko'pincha jarrohlik amaliyoti o'tkazilgan onalarda statistikamiz bo'yicha 20-30% onalarda bunda holat qayd qilinadi. Bir xillar bel og'rilar, bir xillar bu og'riqlar oyoqqa irradiyatsiya qilishligi mumkin. Reja o'sha kerakli muolajalar o'tkazilsa, bu holat o'tib ketadi. Qo'rqinchli narsa emas bu. Ko'pchilik endi bir xilga ayollarimiz murojaat qiladilar, shu belimni ko'tara olmayapman. Hatta şu çakalanı kurtarışken hem yaramayapman. Çünkü kaynanalardan köp eşitlerimiz. Kelinin operasyonu bugünden ki hatta üy işlerken hem karışamayı kolu yaptı. Kolu süpürgen şu anıydı. Çakalanı kurtaramı yaptı. Lekin bu halat vaktin çaliği buladı, ötüp biterdi. Bu hayatki hafta olurduğun halat yemez. Tahminen kaç geçe devam etmiş mümkün? Bir hafta geçe buluşmuş mümkün. Bir haftadan bu halat ötüp biterdi. Yani, eğer bir hafta devamlı bu halat ötüp bitmezse onu mutlakası müracaat kılış gerek. Aynen kim davolaydi? Endi bu holatni davoladigan mutaxassislar birinchi bo'lib shu anesteziyologga murojaat qilish kerak. Shu narkoz bergan doktor, ya'ni anesteziya o'tkazgan doktor unga to'g'ri hamda yuqori malakali tavsiyani bera oladi. Sog'lom ona bo'lish, sog'lom farzandni dunyoga keltirish, bolani har tomonlama sog'lom, intellektual, yetuk inson qilib tarbiyalash bu ulkan baxtdir. Yuqoridagi qimmatli ma'lumotlardan so'ng o'ylaymizki, farzandini dunyoga keltirishda kesarcha kesish usulini ixtiyoriy ravishda tanlayotgan bo'lajak onalar biroz mulohaza qilib ko'rishadi. Dasturimiz orqali salomatlik bilan bog'liq yana qanday ma'lumotlarni bilishni istaysiz? Bu haqda video ostida yozib qoldiring. Salomat bo'ling.